Koronavirus ga qarshi vaksina olmaganlar ishga qo'yilmaydi. Assalomu alaykum. Sizlar Temir TV kanalini kuzatmoqdasiz. Eng so'nggi xabarlardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Endi koronavirus ga qarshi vaksina olmaganlar ishga qo'yilmaydi. Majburiy emlash to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga aholining sanitariya-epidemiologik osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan o'zgarishlar va qo'shimcha kiritishga qaratilgan qonun Hurraqqa 705-sonli 2021-yil 2-avgust kuni prezident tomonidan imzolandi.